Turishini qarang, aka ukalar. Assalomu alaykum barchaga, chorva olami obunachilari hamda mana bunday bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bo'g'oz mollarni chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga yakshanba, hammalaringga dam olish kunlaring maroqli o'tsin. 2026-yil 10-may. Kimga sifati, biz bergan ma'lumotlari to'g'ri kelsa, 95 059 33 36 ga, ya'ni o'zimning nomerimga aloqaga chiqaverasizlar. Aka ukalar, mollarimiz bugunga katta partiya, xudo xolasa yemoq, ichmoq, tani joni sog'ligiga, bo'g'ozligiga hammasini garantiyasini beramiz. Mana bunday go'zallaridan ham bor akalar bugunga. Ko'rib turibsizlar. Joning sog' bo'lgur. Sifatni qaranglar. Bu mol nechta tuqqan deb o'ylashlaring mumkin. Tug'magan hali. Birinchi qoringa akalar. Mana. Tutaylarni qaranglar. Chempionidan ikkita emas, bitta boqaman, zo'rini boqaman deganlarga. Aka ukalar. Bo'ylari biri 35 chiqyapti, biri 33 ga, biri 30 plusiga olaveringlar akalar. Birinchi qoringa. Kuragi chiqmagan akalar. Xo'p, aka ukalar, narxi hozir orqalarni ham bir qator ko'rsatib qo'yay, keyin narxini aytaman akalar. Chu, chu, chu. Chu, joning sog' bo'lgur. Chu, chu, chu. Chu. O'zingni ko'rsat jonivor. Chu. Endi yakka o'zimman akalar, o'shaning uchun uzr. Sekin-sekin ko'rsatyapman. Mana akalar, joning sog' bo'lgur. Birinchi qoringa 8 oylik bo'g'oz. Xo'p, narxiga akalar 42 million so'm, yana kami xayri bor. Telefon qilaverasizlar. Mana ikkinchisi akalar. Bo'ylari 1.25 chiqyapti, 1.20 plusiga olaverasizlar. Xo'p, kurakchishi buni ham chiqmagan akalar, birinchi qoringa. 7 oydan o'tgan bo'g'oz. Buni ham tutaylarni ko'rishlaring mumkin. Narxiga akalar 36 million so'm, yana kami bor. Xo'p, ikkinchi molimiz bu. Mana bu uchinchisi, ola порода. Akalar, birinchi qoringa kurakchi chiqmagan 3 oylik bo'g'oz, garantiyasi bor, o'zida tekshitirilgan, xudo xolasa akalar mana. Xo'p. Kuragi chiqmagan, hali bo'zak, birinchi qoringa. Narxiga akalar bo'ylarini aytib o'tay avvalo. Bo'ylari 1.25 chiqyapti, 1.23 22 ga olaverasizlar. 1.20 plusiga ham olaveringlar akalar. Bo'yini pasaytiraver ozgina ozgina. Xo'p, akalar, narxiga 24 million 500 ming so'm, yana xayri bor. Bu uchinchi molimiz. Mana bu to'rtinchi molimiz akalar. Kuragi chiqmagan, birinchi qoringa gibrid variantidan. Mana akalar, 6 oylik bo'g'oz. Yemoq, ichmoq, tani joni sog'ligiga garantiyasi bor. Tutaylari mana akalar. Narxiga aka ukalar bunimizni 20 million 500 ming so'm, yana kami bor. Telefon qilaverasizlar. To'rtinchi molimiz. Mana bu beshinchi molimiz. Xo'p, mana uni bo'yini aytmabmiz. Bo'yi 1.18 chiqyapti, 1.17 ga ham olaveringlar akalar. Mana uchinchi, to'rtinchi, beshinchi molimiz bunisi. Kuragi chiq, to'rt kurak, birinchi qoringa lekin. Ha, bo'ylari 1.15. 3,5 oylik bo'g'oz. Buni ham o'zinglar tekshitirilgan. Bo'g'ozligiga garantiyasini beraman akalar. Mana ko'rib turibsizlar. Yuvoshliklari, yeb ichishi hamma joyi zo'r ular. Xo'p, buni yonboshlarini ham ko'rsat jonivor. Mana akalar. Chu. Chu, chu, chu. Mana. Bu molimizning narxi ham akalar 20 million 500 ming so'm, yana kami bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Joning sog' bo'lgunlar. Доставка siga o'ylamaysizlar, vodiy bo'ylab бесплатно 500 ming so'm vakolatini tashlaysizlar. Qolganini borganda beraverasizlar. Mana akalar, kimga qanaqasi yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Zo'rlari bugunga akalar. Aloqaga chiqaveringlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda, keyingi efirlarda diydor ko'rishguncha.